Aziz obunachilar, Qodirov TV uchun adden videolar tayyorlayapmiz. Jigulilarning narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Moskvichda ham narxini tanishtirib o'tamiz. Mana ko'rib olasizlar. 2106 telefon nomerlar 30 millionga kelishamiz deb qo'yibdi. Mana yili 1986-yilda ishlab chiqilgan, tozaga sepilgan ekan. Kraskasi toza ekan, sepilgan ekan. Balonlari ham o'zgacha. Onlar qoraytirilgan ekan, azobunachilar. Salon holatlariga o'zgartirishlar kiritilmagan. Kojinli salon ekan, kiritilgan ekan o'zgartirishlar. Narx 30 millionga kelishlar ekan azobunachilar, kami bor ekan. Norbullarimiz kraskasi qanaqa endi aka bu? Polni. Polni kraska. Saqachiqlar chiroyli ekan, sog' bo'ling aka. Chaqa chuqa joyiga kreska sepilgan ekan, yiliga yarashadi endi azobunachilar. Farlar ham o'zgartirilgan chiroyli ekan mana ko'ra olasizlar. 1700 dollar kam bor ekan, ichida magnitofonlari bor ekan azobunachilar. Azobunachilar muzikalarni o'chirib oldik mana ko'ra olasizlar, o'zgartirishlar kiritilgan. Magnitofoni Pioneer ekan, kolonkalari ham bor ekan mana ikkita. Salon kojinli ekan, patologlar chiroyli qilib qo'yib qo'yibdi akamiz. Orqa holatlari ham ko'ra olasizlar. Metan gaz. 4-chi pakalini ham metan gaz aka? Yo'q. Ha. Akkumulyatori ham katta ekan, yangisidan ekan azobunachilar mana. Chiqdi telefon nomerlar. 93li 425 90 nomerlar almashib ketiladi aka. O'zingiz nomingizdami? General. General. Moskvichmi? Moskvich deyil nechi bu? 62. 62-yilda ishlab chiqarilgan ekan mana azobunachilar saqa diski. O, diskasi chiroyli ochib qo'yibdi mana shu. Mana shu beparvolik natijasida telefon o'g'irlanibdi. Akalar, ochdi telefonga, pulingizga. Mashinani hujjat yo'q shuroq bo'ling. Motor holatlari qanaqa ularniki? Ogoh bo'laylik. Odamlar ogoh bo'laylik. Mana bitta menga bitta Putinga qolib ketdi. Gaz akani gazlashtirib tashatdi mashinani. Motorlarni mana ko'ra olasizlar. Akkumulyator ham bo'ldi, yaxshi ekan, aloq holatda. 100 millionga to'g'ri bera oladi, keling. Bu narx qancha endi aka? 2000 kam bor. 2000 dollar kam bor ekan azobunachilar mana. Eksklyuzivni klassika avtomobil minodigorlarga aloqaga chiqarasizlar akamizga. 93li 425 90 ha? Siz nima? 90. Siz nima aka? Ravshanbek. Ravshanbekga aloqaga chiqarasizlar azobunachilar. Moskvich. Salon holatlari 8430 km ulgan. O'zgartirishlar kiritdi, chiroyli qo'ysalar bo'lardi. Uchi zo'rda bu. Rolda tushadi Skorska. Azobunachilar 90-yillar? Ha. 2104imiz 90-yilda ishlab chiqarilgan ekan. To'ra baloni ham yangi ekan azobunachilar. Mana ko'ra olasizlar. Dvornilargacha ishlar ekan, nomerlari chiroyli qilib chiqilgan ekan kreskalar. 65 talik. Damazda bo'lgan. 65 talik gaz balon bor ekan azobunachilar, tagiga qo'yilgan ekan, saloni ham yangi ekan. Yaxshi ekan, kengir ekan, mana ichkasi holatlari. Qancha yurgan aka bu? Ko'p yurganda endi bu, ha? Uzr aka, yaxshi chiqsi yo'q. Narx qancha endi aka mashinamiz? Kami bor aka. Bagaji bilan podarka ekan, 2700 dollar kami bor ekan azobunachilar. Qancha qilishyapti bermayapsiz aka? 3100 ga? 2100 ga berilmadi. Telefon nomerlar aka? 97li. 128. 87. 87 07. Ismingiz nima aka? Zaynobiddin akaga aloqaga chiqarasizlar azobunachilar. 04 avtomobil so'raganlarga. Rasa bozorbop mashinada. Bagajnilargacha. Bir qator holatlarni ham ko'rsatgan. 37 necha? 37mi? 37 motor ekan. Ekonom ishdilar endi bular Jigulilar. Motor akkumulyatori ham yangi ekan, gaz balonlar. Zapravkachi gaz bilan ekan azobunachilar. Bozoringiz bo'lsin aka. 1982-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2106 avtomobilimiz azobunachilar. O, pasportigacha bor ekan.
2001 qilib qo'ygan. Ha, 2101 ekan. 1982. 2101 avtomobilimiz. Motor holatlari ham yaxshi ekan. Motorlar yaxshi ekan. Motor moslari yaxshimi hammasi? Motor yangi qilingan, 5.5 million pul sarf bilan. 5.5 million pul sarf bilan motor yangi qilingan ekan. Gazlari, akkumulyatorlari yangi ekan. Xo'jabodni mashinasi ekan, zobunachilar. Saqadiska. Balon holatlari ham yangi ekan. Mana ko'rasizlar, orqasi o'tirgan mashinamiz. Ko'rinyapti? Azobunachilar, sizlar uchun mana qisqa va londa qilib video olib ketyapmiz. Nomlariga yetib bordingizmi? Xatirlaganlarga. Tomdan past kiraska ekan. Mashinaning holati. Yumshoq, kak divan dedi. Kalonkalari bor ekan azobunachilar. Magnitofonlari ham bor ekan, magnitofonlar oddiy ekan. Patolulari yaxshi holatda desam bo'lmaydi ekan. O, ashyolar bor ekan, ko'tdilar, yirtiq joy bor ekan, ozgina mana. O'zgartirish kirita olasiz sizlar. Narx qancha ekan mashinamizni? Narx qancha? 2400 kam bor, 2000 ga sotmadi. 2400 kam bor ekan, 2000 dollarga sotilmadi. Qo'shilsa berilar ekan zobunachilar. Telefon nomerlari aka? 33li. 707. 707. 70. 70. 75. 75. Saqadiskalarni olib qo'ydim mana. Orqasi zimniy balon ekan, oldingi letniy balon almashtirib olasizlar. Bozorlar besin aka. Jiguli avtomobil so'raganlarga, zobunachilar, bozorchilarga, dehqonlarga mana bagaji bilan podarok ekan. Motor holatlari ham yaxshi. Metan gazmi bu yo benzinmi? Faqat benzin ekan zobunachilar. Salon holatlarini ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz sizlar uchun. Polilari tashlanmagan, oldiga tashlangan, orqasiga tashlanmagan ekan. Chexollari ham yaxshi, patolo holatlari ham bir qator chiroyli qilib chiqdi akamiz. Balonni holatlari to'ro baloni ham yangi ekan azobunachilar. Asosiysi to'ro balonlari. Motor moslari qanaqa ekan? Ovoz, povoz. Ovozi bor. Motor korobka zo'r. Qayerda ovoz bor? Mosida. Mosida ovoz bor, motor korobka hamma zo'r, ha? Zo'r. 5 tali 03 motor. 5 tali 03 motor. 94-yil. 94-yil ishlab chiqilgan mashinamiz. Mashina Toshkent Samarqand nomer aka almashadi, ha? Nomini o'tkazib oldim. Nomini almashadi nomer. Bo'ldi aka. Telefon nomerlar? 93-li. 93-li. 411. 411. 90-90. 90-90. Ismingiz nima aka? Jamshid. Qancha endi bu narxi? 1800 kami bor. 1800 dollar kami bor ekan zobunachilar. Dehqonlar olib bemalol aloqaga chiqarasizlar Jamshid akamizga. Minishka tayyor ekan zobunachilar. Bozoringiz bo'lsin aka. Bu vaz 2106 ga egasi yo'q ekan. Saqadiska mana chiroyli qilib ochib qo'yib. Kraskasi ham toza shekilli. Salon holatlari ham ideal ekan. Patolularga o'zgartirish kirmagan, sidinalar ko'rinadi ekan. Egasi yo'q ekan, olib qo'yapman endi, narxini bilmayman endi, 3000 ga borsa torsa kerak. Chunki rangi ham o'zgacha, chiroyli ko'rinish, bejirim dedi-yu. Saqadiskalari ham chiroyli ekan, ochib turibdi saqadiskasi ham. Narxi 3000 da atrofida bo'lsa kerak. Egasi kelib qolsa bir qator obzor qilib o'tib ketamiz sizlar uchun. Azobunachilar, BMW avtomobilimiz. Motor qanday ochiladi? Madana? Madana ekan motor. Motor holatlari nechchi motor aka? Bru 8 motor ekan, ekonom ekan-da. Biroq metan gazi bor ekan azobunachilar. Suvi holatlari butun ekan, ichiga o'tmagan ekan. Ko'rasizlar, klassik avtomobilimiz BMW so'raganlarga azobunachilar. Ko'rasizlar azobunachilar mana. Yilini ham so'raymiz, nechinchi yil ishlab chiqarilganini. Nechinchi yil ishlab chiqarilgan aka avtomobil? 85-yil ishlab chiqarilgan BMW avtomobilimiz azobunachilar. Motordan, moydan rasxod yo'q ekan azobunachilar. Metan bor. Mos oldi tortdan bor qami aka? Oldi tortada? BMW ko'p orqasi tortadi endi, u yangilar orqa tortadimi, shunaqami? Ha, narxi qancha endi buni aka? 3000 deyapsiz, kami bor. 3000 dollar kam bor ekan azobunachilar. Qanaqa mashinaga? Devoni. Devo mashinalarga. Damas, Nexia bir bolalarga kelishilar ekan azobunachilar. Rasxodlar yo'q-a bu mashinamiz aka. Mana chiroyli qilib akalarimiz chiqdi. Olib minoraslar ekan azobunachilar. Jigulilarni o'rniga mashina BMW-ni ham mensizlar ham bo'lardi azobunachilar. Telefon nomerlar aka? 94 94li 506 506 55 26 55 26 ismingiz nima aka?
Ma'rufjon. Ma'rufjon akaga aloqa chiqarasizlar, BMW so'raganlar, BMWga qiziqqanlar bemalol telefon qilib, klassik avtomobilimiz GVC 2 ta kolonkalari bor ekan, magnetofonlarigacha ekan aziz obunachilar. Patolog holatlari ham yaxshi pullar tashlab olasizlar. Rahmat akalar, bozorlar bersin, ha? Aziz obunachilar, shun bilan Jiguli narxlariga yakun yasaymiz. Like bosib obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Qodirov TV kanaliga hamisha omad tilab qolamiz. Like bosib obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Hammalarga ro'za ayyom muborak bo'lsin. Keyingi juma bozorlarda ko'rishguncha.